sizlarga Sankt-Peterburg Toshkent hamda Moskva Toshkent yo'nalishlarida qatnaydigan avtobus va mikroavtobus xizmatlarini taklif etamiz. Xizmatlar arzon, ishonchli va qulaydir. Batafsil ma'lumotlarni ekraningizdagi nomerlardan ol. Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Ushbu dasturimizda mashhur filmlarning g'alati plagiatlari haqida ma'lumotlar berib o'tamiz. AdMe dunyoga mashhur filmlar g'oyasini o'g'irlab yaratilgan plagiat filmlar haqida ma'lumotlar to'plab taqdim etdi. Demak, 1. Terminator. Italiyaliklar o'zlarining qo'rqinchli fantastik filmini Terminator 2 deya nomlashga qaror qilgan. Bu James Cameron 1991-yilda suratga olgan Terminator 2 qiyomat kuni filmi emas, albatta. Atlantic Rim, Pacific Rim. Ko'pchilik Guillermo del Toro'ni g'aroyib mahluqlar yarata oladigan fantaziyasi uchun yaxshi ko'radi. Pacific Rim filmidagi o'zga sayyoralik mahluqlar qanchalik yaxshi yaratilgan bo'lsa, Atlantic Rimda ular shunchalik yomon. Chaplangan kadrlar va bolalar o'yinchog'idan yig'ilgandek taassurotlar qoldiruvchi robotlar. Harry Potter, Abracadabra. Hindistonlik kinematograflar ham dunyoga mashhur sehrgar bolakay haqida film olishga qaror qilishgan. Abrakadabrada barcha narsa mavjud. Sehr, sarguzasht, tasodifan tirilgan ota va yarim yalong'och maktab direktori. Shuningdek, ko'plab qo'shiq va raqslar g'alati effektlar. Komando, Dakuna. Dakuna, Mikhail Poroshenko hamda Yekaterina Pobedniskaya rejissyorligi ostida 2008-yilda suratga olingan bo'lib, Arnold Schwarzenegger ishtirokidagi Komando 1985-yil filmining remiksi hisoblanadi. Transformerlar. Transformerlar filmida kosmosdan kelib yerni egallab olgan robotlar haqida hikoya qilinadi. Odamlar esa yer ostiga berkinib, robotlarga zarba berish uchun bir guruhga birlashadilar. Oradan 300 yil o'tgach, insonlar qaqshatqich hujumni amalga oshiradilar. U Stephen King'ni butun dunyo birdek yaxshi ko'radi. Ayniqsa Hindistonda. Shu sababli ham Witch nomi ostida 52 qismli film suratga olishgan. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang.